İki açgöz ayıqça. Qorli tog'lar ortida maysalari mayim yayovdan so'ng odam oyog'i yetmaydigan qalin o'rmon bo'lgan ekan. O'rmon ichida qari ona ayiq ikki ayiqchasi bilan yashar edi. Ayiqchalar katta bo'lgach, dunyo kezib o'z baxtlarini izlashga qaror qilishibdi. Ular onasi oldiga borib, safarga chiqishga ruxsat so'rashibdi. So'ngra yo'lga hozirlanishibdi. Onalari ketish oldidan ularga nasihat qilib, "Hech qachon bir-biringizdan ajralmanglar, doimo inoq bo'linglar" debdi. Ayiqchalar onasi bilan xayrlashib, uning o'gitlariga amal qilishga va'da berib, yo'lga chiqishibdi. Avvaliga o'rmon yoqalab, so'ngra qir adirlardan o'tib, dalalar tomon yurishibdi. Yuraverishibdi, kunlar ketidan kunlar o'taveribdi. Oxiri zaxiradagi yemishlari ham tugab qolibdi. Yo'ldan biron yegulik topish qiyin edi. G'amga botgan aka-uka birin-ketin yo'lda davom etaverishibdi. "Aka, qornim ochib ketdi" debdi kichigi. "Meniki ham ochdi" debdi akasi boshini chayqab. Yo'lda ketayotib ular katta pishloq bo'lagiga to'g'ri kelib qolishibdi. Pishloqni adolat bilan teng bo'lishga qaror qilishibdi-yu, buning uddasidan chiqisha olmabdi. Ochko'zlik va qizg'onchiqlik o'z ishini qilibdi. Pishloqni kattaroq qismi ikkinchisiga o'tib ketishi mumkinligini o'ylab, ular hayqirib, bo'kirib pishloqni talasha boshlashibdi. Shu onda tulki paydo bo'libdi. "Nima gap? Nimaga tortishyapsizlar?" deb so'rabdi tulki. Ayiqchalar o'z boshlariga tushgan tashvishni so'zlab berishibdi. "Qandaqasiga bu tashvish ekan? Hech qanday tashvishni o'zi yo'q. Kelinglar, men sizlarga pishloqni adolat bilan teng bo'lib beraman. Menga har ikkingiz ham begonasiz. Shuning uchun hech kimga yon bosmayman" debdi tulki. "Bu yaxshi fikr, tezroq bo'la qol" deyishibdi ayiqchalar. Tulki pishloqni olib, ikkiga bo'libdi. Eski xiylagar tulki attay bir bo'lagini ikkinchisidan ko'ra kattaroq bo'libdi. Ayiqchalar "Mana bunisi katta bo'lindi" deb ayuxanni oz solishibdi. "Sekinroq, sekinroq ikkinchalar. Bu tashvish emas. Hozir hammasini o'ylaymiz" debdi makkor tulki. Va kattaroq bo'lingan pishloqni olib, og'zini to'ldirib tishlab olibdi. Endi katta bo'lgan pishloq bo'lagi ikkinchisidan kichikroq bo'lib qolibdi. "Bunda ham teng bo'lmadi" deyishibdi tashvishlangan ayiqchalar. Hozir o'ylaymiz" debdi og'zi to'la pishloq bilan tulki. "Yana chindak olsak teng bo'ladi" debdi. Tulki ikkinchi pishloq bo'lagini ham katta qismini tishlab olibdi. Mana shu tariqa pishloq bo'lish davom etaveribdi. O'zini qorni obdon to'ygunicha tulki pishloqni bo'laveribdi. Pishloq bo'laklari teng bo'lingach esa katta pishloq bo'lagidan bor yo'g'i ikkita urvoq qolibdi. "Xo'sh, yigitchalar, ozroq bo'lsa-da adolatlik taqsimot bo'ldi. Yoqimli ishtaha" deb tulki xiringlaganicha dumini likillatib g'oyib bo'libdi. "Mana shunaqa, kim ochofatlik va qizg'onchiqlik qilsa, hamma narsadan ayriladi.